Assalomu alaykum. Azizlar, sizlar bilan ustoz Abdulloh Boboyev. Bugungi misolimiz quyidagicha DTMda tushadigan bir chiroyli misollar haqida gaplashib o'tamiz. Hop, bu misolni ham ko'pchilik abituriyentlar ishlashga qiynalishadi. Hop, misol ham juda ham ajoyib, go'zal misol. Hop, bu quyidagicha f qavsning ichida, ya'ni argumentning o'rnida f x minus 2 taqsim 3 minus 2x teng x minus 1 taqsim 2. Mana shu funksiya berilibdi. Bo'lsa, deyapti. F minus 1 0'ni topin deyapti. Endi mana shu yerda tushuntirib o'taman. F minus 1 nima edi? Azizlar, F minus 1 degani u fx berilgan funksiyaga teskari funksiya degani. Mana masalan, fx mana fx mana shu funksiyaga yaga teskari funksiya mana fx funksiyaga teskari funksiya f dara mana tepasiga minus 1 qo'yib qo'ydim, ana f minus 1 x berilgan bironta funksiyaga teskari funksiya, masalan kitobiy tilda mana shu ko'rinishda yoziladi. Mana bu ko'rinishda yoziladi, bilib oling. Yana u siz uni boshqacha deb o'ylamang, boshqacha holat xato. F minus 1 x, ya'ni teskari funksiya f minus 1 x ko'rinishda yoziladi. Yana siz masalan f minus 1 x deb qo'ygan bo'lsa, siz uni 1 taqsim f x deb yozib yubormang. Funksiyani darajasidan minus bo'lsa, u teskari funksiyasi degani, ya'ni minus 1 bo'lsa, u teskari funksiya. Bu xato bu. Mana bu yozuv xato. Fx topi 1 ga bo'lib qo'yaman degan narsa xato. Mana shu narsani bilib olinglar azizlar. Demak, f minus 1 degani berilgan funksiyaga teskari funksiya degani ekan. Xo'p, mana shunday ko'rinishdagi qiziq misollarni osonroq usulda qanday ishlaymiz? E'tibor berib turing, bu juda ham oddiy. Qoidasini tushuntirib o'taman. Uni qanday amalga oshiramiz? Masalan, f minus 1 biz misolimizda f minus 1 0 ni toping degan. Xo'p, men sizlarga tushuntirish maqsadida boshqa bir misol olaman. Bizga berilgan bo'lsin f, mana f x, mana f x oddiy teng masalan x minus 3. Mana shu ifoda berildi bizga. Mana shu funksiya berildi. Bizdan so'ralyaptiki f minus 1, ya'ni teskari funksiyaning masalan 5 dagi qiymati, ya'ni f minus 1 5. Bu degani mana shu fx funksiyani teskari funksiyasini o'rni topib, teskari funksiyasini topib turib 5 qo'y degan. Endi teskari funksiyani topish ko'pchilik biladi. X o'rniga y, y o'rniga x qo'yib, fx o'rniga y qo'yib olsangiz, teskari funksiyani topish ham mumkin. Men boshqacharoq usulda tushuntirib o'taman, ya'ni teskari funksiyani topib o'tirmasdan. Ya'ni fx teng x minus 3 mana shu funksiyani teskari funksiyasining 5 nuqtadagi qiymatini topishimiz kerak. Azizlar, qoida qarab turing. Mana shunaqa fx holatda berilsa, uni teskari funksiyasini ashu holatda teskari funksiyasini topib qo'yish mumkin. Mana shu turishda qandoq bo'ladi? E'tibor bering. Mana bu, endi bu. Mana masalan, men sizga tushuntirib ketaveraman, isbotlanishini tushuntirib o'tmayman, unga ko'p vaqtlar ketadi. Qarang. Bu yerda mana x o'zi qoladi. Mana mana shu tarafda tushuntiray. Bu yerda x o'zi qoladi. Qachonki mana teskari funksiyasini topyamiz. Mana shu turishda. Mana bu f ni tenglikni o'ng tarafiga bo'lib o'tkazib olsak. Endi biz bo'lib deb tushuntiryapmiz, aslida unaqa emas. Bu yerda algebraik amal, oliy matematika algebrasi amalga oshyapti. Mana nima qildim? Mana bu yerdagi f, asli f ko'paytma emas bu. F minus 1 ga ko'paytirib yuborish degani bu amal. Siz shuna deb tushunib ketavering. Mana bu chap tarafdagi f funksiyamni, f ni
o'ng tarafga o'tkazib yubordim. O'shanda f minus 1 bo'lib o'tadi va mana bu x minus 3 oldiga o'tadi. Bo'ldi, biz teskari funksiyani mana f minus 1 ni topdik. Endi asha f minus 1 ni mana f minus 1 ni nechidagi qiymatini topsak bo'ldi, mana f minus 1 e'tibor bering, mana 5 dagi qiymatini topsak bo'ldi. Biz f minus 1 ni topib qo'ydik, mana f ya'ni x teng ekan f minus 1 ya'ni teskari funksiyani x minus 3 ga. Demak, biz mana shu yerda nimani hosil qilsak bo'ldi? Mana shu yerda biz 5 ni hosil qilsak bo'ldi. Mana shu narsani 5 ga tenglasak bo'ldi. Mana shu narsani o'rnida bizda 5 kelish kerak. Demak, bundan 5 ga tenglab x ni topsak, mana x teng 8 chiqadi. Bo'ldi azizlar. X o'rniga 8 qo'ysak bo'ldi. 8 teng mana f darajada minus 1 8 ni qo'ysak, mana x o'rniga 8 ni qo'ysak, bu yerda 8 minus 3. Ya'ni bizda f minus 1 ya'ni teskari funksiyaning 5 nuqtadagi qiymati. Demak, u nimaga teng ekan? 8 ga yozilar, javob 8. Yani funksiyani o'zini tuzib aylantirib o'tirish shart emas. Yana xuddi shunda misol keltiraman. Masalan, yana mana tasavvur qiling. F x kvadrat minus 3 teng masalan 4 minus x kvadrat. Mana funksiya berildi. Masalan, mana shu funksiya berildi. Bizga savol bergan bo'lsin. F f masalan f minus 12 ni hisoblangan. Teskari funksiyasining yani f minus 1 ni teskari funksiyasining minus 12 nuqtadagi qiymatini hisoblang deb bergan bo'lsin. Biz nima qilarkanmiz? Mana bu f ni funksiyamiz chap tarafga minus 1 qilib o'tkazib yuboraman. Yani, o'sha teskari funksiya degan bu yoqda nima qoladi? X kvadrat minus 3 qoladi. Teng f u yoqqa o'tkazib yuborsam f minus 1 bo'lib o'tarkan. 4 minus x kvadrat bo'ldi. Man endi mana f minus 1 topdim. Topdim. Endi ana shuni qaysi nuqtadagi mana bu minus 12 nuqtadagi qiymatini topsam bo'ldi. Ya'ni mana shu f minus 1 mana shu yerini o'rnida 12 bo'lishi kerak. 12 bo'lishi kerak. Ya'ni 12 ga tenglab ishlasangiz x ni qiymatlari chiqadi. 12 ga tenglasak x teng plus minus 4. Minus 12 ga tenglab ishlasangiz azizlar, minus 12 ga tenglab ishlasangiz x teng plus minus 4 chiqadi. Endi vaziyatga qarab, endi shartlar berilgan bo'ladi albatta. Plus minus 4 qo'ysak, mana bu tarafda minus 12 paydo bo'lar ekan. O'rniga qo'yib hisoblab qo'ysak bo'ldi mana. Plus minus 4 qo'ydim. Mana kvadratini hisoblayman, 3 ga ayiraman, teng mana f minus 1 ana teskari funksiyani x ning o'rniga plus minus 4 qo'ysam 4 minus plus minus 4 ning kvadrati bo'ladi. Ya'ni bu degani azizlar f minus 1 ya'ni teskari funksiyaning minus 12 nuqtadagi qiymati degan. Xo'p, o'zi bu tayyor mana bu tarafda mana chiqib turibdi. Buni hisoblab qo'ysak bo'ldi. Buni hisoblab qo'ysak, buni 16, 16 dan 3 chiqarsak 13. Demak, bu 13 chiqarkan. Bu tarafga teng 13 deb yozib qo'ysak ham bo'lar edi. Javob 13 azizlar, mana shunday qilib bemalol topsa bo'ladi. Endi bizda misolimizga qaytsak, mana misolimiz quyidagicha edi. F x minus 2 f x minus 2 taqsim 3 minus 2x teng x minus 1 taqsim 2. Nima deyapti bizga savolda? Misolimizda f minus 1 0, ya'ni teskari funksiyaning 0 dagi qiymatini toping deb bergandi bizni misolimizda. Endi shuni ishlab qo'ysak bo'ldi. Xo'p, endi nima qilamiz uning uchun? Hozirgi ishni amalga oshiramiz. Ya'ni har qanday shunaqa f minus 1 teskari funksiyaning mana shu nuqtadagi qiymatini toping desa, har doim azizlar hozir o'rgatgan usulda ishlayverasiz. Mana shuni so'rayapti. Nima qilamiz? F ni chap tarafga o'tkazib yuboramiz. Unda qoladi bizda x minus 2 taqsim
3 minus 2x kaladı. Uyağda f minus 1, yani teskeri funksiye x minus 1 taksim 2 payda olur. X minus 1 taksim 2 payda olur. Hop, indi biz ana şu teskeri funksiyanın kaysa noktadaki kıymetini topuşumuz gerekir? 0. Ana şu minus 1 kaosun içinde 0 buluş gerek. Demek bizde ana şu yer içkere 0 buluş gerek. İçkere 0 buluş gerek. İçkere 0 ge tenglap işleseniz x ten 1. 0 ge tenglap işleseniz memnun olur. X ten 1. X önüge 1 koyganda içkere 0 bulur. Buldu. İndi örneğe koyup hesaplab koysak buldu. Yani x önüge 1 koysak. Karan 1 minus 2 taksım 3 minus 2 kere 1 ten teskeri funksiye iç kere de 1 minus 1 taksım 2. Yani u degeni 1 davraysan 0, bu degeni yani teskeri funksiyenin 0 degi kıymeti. Uyam nümege tenge kem onu noksalda say 1 minus 2 minus 1 3 takına say 1. Bunun kıymeti minus 1 eka. Bunu ten minus 1 de yosagam böyle veredezler. Muhimi sizga qana misol berilishdan qat'iy nazar mana masalan 4 minus mana 3 taqsim x minus 1 masalan teng masalan 2x minus 3 masalan mana bu ifodani berib turib tenglama berib turib funksional tenglama shu nima deyapti bizga teskari funksiyasining mana f minus 1 teskari funksiyasining masalan xohlagan bitta qiyma na nechi bo'lsin 3 dagi mana teskari funksiyasining 3 nuqtadagi qiymatini toping desa nima qilar ekanmiz shuni f u yoqqa o'tkazib olar ekanmiz mana 4 minus 3 taqsim x minus 1 teng f u yoqqa o'tkazsak f minus 1 bo'ladi mana bu yerda 2x minus 3 bo'ladi bo'ldi teskari funksiyani topdim endi o'shani qaysi nuqtadagi qiymati 3 demak mana bu f minus 1 ichida 2 qavsin ichida 3 bo'lish kerak ekan 3 ga tenglab ishlasak x teng 3 çıkardı. 3 koysa içkere 3. Buldu 3'ünü koyup iki tarafını hesabla koyalım. 4 minus 3 taksım 3 minus 1. Yani koydum. Oyun tarafı gelip koyama. F minus 1 teskeri funksiye. 2 kere 3 minus 3. Bu degeni F teskeri funksiyenin özü 3 noktadaki kıymeti degen. Bunu hesabla koysak yani 4 minus 3 taksım 2. Yani 3 taksım 2. 1 yarım. Bu degeni 2 yarım. Demek cevap yani cevabı tengeken 2 bütün 10'da 5 ke. Azlar, şunday misallarını mana şu konuşta bemalol işleseniz böyle verirdi. Fakat adaşıp gitmeyin. Masalan, yana keyin misallarga qarab, yana keyin kuchliroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Yana qiyinroq misallarni ham mana shu usulda işlese bo'ladi. Bemalol. Bu qiyin emas. Fakat azlar qilinayotgan ishga mana nima amal bajarayotganimga e'tibor berib tursangiz bo'ldi. Bemalol tushunib olasiz degan umiddaman. Azizlar, sizlar bilan ustoz Abdulloh Boboyev bo'ldim. Keyingi darslarimizga ko'rishguncha video yoqqan bo'lsa fikrlaringizni qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.